Millar qisqa vaqt ichida fuqarolar tiliga tushdi va reytingi eng yuqori informatsion dasturlardan biriga aylandi. Lekin biz muxbirlarga bir necha bor tahdidlar. Voqea joyidan haydashlar va mutasaddilar tomonidan bosimlar. Va hattoki bizga qo'l ko'taradiganlar ham topildi. Umumiy qilib aytganda Millar jamoasi har bir lavhani tayyorlashda shirin uyqusidan, sog'lig'idan kechib bo'lsa ham, eng xavfli joylarda voqea joyiga kirib bordi. Demak, Millar kadr ortida. Kutilmagan chiqishlari bilan jurnalistikaga yangilik olib kira olgan Dilmurod G'ofurovning kadr orti jarayonlari sizni yanada ko'proq qiziqtirishiga aminmiz. Ona va uning o'g'lini o'ldirib, chovorga qarab o'tdi. Ha, ketdik. Ketdik. Masalan, vannadagi bir lahzalik chiqishi uchun Dilmurod 10 marotabalab qayta-qayta suv tagiga kirgan. Undan ham qizig'i, o'sha vaqtda suv juda issiq bo'lgan. E'tibor bilan lavhani ko'rgan kishi Dilmurodning yuzlari issiqdan qizarib ketganini sezishi qiyin emas. Buringa kiradi-da, ehtiyot bo'ling. Chiqib keldi. Ha, hali o'tirsizlar, mayli, zo'r bo'ladi mana bu. Kuzning salqin havosida loyqa va oqar suvda tasvirga olingan lavhaning kadr orti jarayonlari ham oson kechmagan. Salkam 3 soat davom etgan syomka jarayonida mikrofonimiz suvga tushib ketishiga bir baxya qolgandi, deydi Dilmurod. Oqib ketaveradi. Aynan mana shu daryoda turib olsam-chi? O'sha mashhur korobkaga shu gavda bilan sig'ishning o'zi bir mahorat. Rejaga ko'ra korobkaning ariqqa yumalaydigan joyi bor edi. O'shanda jurnalist rostdan ham suvga tushib ketishiga sal qolgan ekan. Bir emas, bir necha bor simyog'ochlar mavzusiga qo'l urgan Olimjon Hasanboyev bir gal 20 metr balandlikka, ya'ni simyog'ochga 2 soat davomida chiqishga harakat qilgan. Hozir bitta gapimni yodlab olasiz, rost chiqaman, o'tiraman. Voy, olim zaps qolib ketibdi, qarang. O'lasiz degan. Avtohalokat haqidagi lavhani tomoshabin bob qilib tayyorlash maqsadi bo'lgan Olimjon voqea sodir bo'lgan joyda kattaroq mashina tagidan chiqib keldi-yu, lekin o'sha mashinaning qo'l tormozi tortilmagani uchun o'zining hayoti xavf ostida qoldi. Yaxshiyamki, tasvirchi va haydovchi yurib ketgan mashinani to'xtatib qolishga ulgurgan. Sal qolsa, Olimjonning o'zi millarga mavzu bo'lib qolardi-ya. Kunnasi bunaqasi o'tirish. Bolalar hayotiga xavf solayotgan jarlik muammosini o'rgangan Nigora Rajabova anchagina xatarli bo'lsa-da, o'sha jarlikka tushib, ust boshi butunlay chang bo'lgan. O'sha yerdan ishchilarning ish vaqtida kiyadigan maxsus rezina etiklarini olib, jarlikka tushib olgan jurnalist u yerdan chiqa olmay qolgan. Oyog'im chiqmayapti, aka. Avtobusdagi konduktor haqida tayyorlangan lavhadagi sahna tabiiy chiqishi uchun konduktorning qo'pol harakatlaridan Nigoraning qo'llari ko'karib ketgan bo'lsa, yana bir lavhada eridan kalta kiygan ayolni ko'rsatib beraman deb haydovchimizdan bir emas, 3 martalab shapaloq yegan. Ishlaganlar tishlaydi deb bozordan qahramon qidirgan jurnalist kameraga qarayman deb aravada naqd bittasining belidan urgan. Qiyin ekan. Voy kechiring. Yaxshiyamki, o'sha inson Nilufarning uzrini qabul qilgan. Yo'qsa bozorda kalta kiyib kelardi-da. Xavf xatarlarga ko'z yumib, aynan voqea joyidan ishonchli lavha tayyorlash umidida ingichka truba ko'prikdan o'tayotgan muxbirimiz oyog'i toyib ketsa ham gapirishdan to'xtamagan. O'zi yiqilsa ham kadr chiroyli chiqsin deganda. O'rganishlarimiz davomida shu ma'lum bo'ldiki, ko'prik qurilayotganligi sababli har qanday natija ortida katta mehnat yotadi. Mashaqqatlar evaziga yuqori cho'qqi zabt etilgan bo'lsa-da, ammo o'sha marrada birinchilikni ushlab turish undan-da ko'proq mehnat, mas'uliyat va mashaqqat demakdir. Nasib qilsa, kelgusi yil yakunida ham jamoamiz xuddi bugungidek eng yuqori natijalarni qayd etib, siz bilan diydorlashamiz. Millar jamoasi 2023 yilga dadil qadamlar va katta ishonch bilan kirib borishiga va'da beramiz.